ilmiy rasmiy uslubda yoziladi. Atamalar va xorijiy so'zlarga izoh beriladi. Buni darslarda tushuntiraman. Jargon, haqoratli so'zlar, kamsituvchi iboralardan xoli bo'lishi kerak. Buni endi hech kim ham yozmasa kerak. O'quvchilarning yosh xususiyatiga mos tilda yozilishi kerak. Imloviy tinish belgisi va uslubiy xatolarsiz bo'lishi kerak. Imloviy tinish belgi va uslubiy xatolaringiz 2 tadan oshdi, har biri uchun 2 balldan yo'qotib borasiz. Matn ravon, sodda va tushunarli bo'lishi kerak. Demak, mualliflik huquqiga amal qilib, hech qayerdan ko'chirmagan holatda biz ishimizni yozishimiz kerak bo'ladi. Titul sarlavhaga qo'yiladigan talab berilgan bu yerda va metodik ish ilmiy metodik jihatdan asoslangan, amaliyotga joriy etishga tayyor hamda ta'lim sifatini oshirishga xizmat qiladigan bo'lishi kerak ekan. Yaxshi. Mana shu metodik ishimizga qo'yilgan talablar, qanday yozishimizga qo'yilgan talablar. Va davomida biz nima qilsak necha ball olamiz degan masala yoritib beriladi. Keling, bundan oldin siz bilan bitta gaplashib olamiz. Xo'p. Shu joygacha tushunarli bo'lyaptimi? Kimdadir qanaqadir savol tug'ilmadimi? Shu joygacha agar tushuntirilmagan mavzu bo'lsa sabr qiling. Shu joygacha kimda qanday savol? Qo'l ko'targanlar bo'lsa, qizlar ochib turasizlar mikrofonni, xo'p? Bormi fikr, savol? Manfaatli bo'lyaptimi dars? Sizga foydali bo'lyaptimi? Nimadir bera olyapmizmi? Yangi qaror chiqishi mumkinmi deb so'rayaptilar. Albatta. Biz bilmaymiz bu narsani. Ertaga nima bo'lishini bilmaymiz-ku. 1 yildan keyin nima bo'lishini biz qayerdan bilamiz? Yangi qaror chiqishi mumkin, lekin 2025-yildagi ommalashtirish buyrug'i bilan 2026-yildagi ommalashtirish buyrug'i orasida juda katta farq yo'q. Ozgina bir 10% bo'lib bo'lmaydigangina farq bor. Bu narsani men hozir aytib o'tib ketdim-ku. Unaqa katta farq yo'q. Xo'p, davom etamizmi bo'lmasam qizlar? Adiba opa, Yangiljon, Mahliyo. Bu yerdamiz ustoz, davom etamiz. Ustozlarimizga savollar yo'q ekan. Balki dars yakunigacha yana savollar tug'ilib qolishi mumkin. Bo'lmasa davom etamiz. Bugungi kunda ommalashtirish ishi yozishda biz uchun eng zo'r X variant deydi-yu, shpargalka dedik. O'sha X variant mana shu baholash mezoni hisoblanadi. Men buni doim aytaman. Sizlarga vazifa beraman. Birinchi vazifa. Qizlar yozib keting, birinchi vazifada ommalashtirish buyrug'i nizomini boyagi tepadagi talablar bor-ku, talablarni va mana bu baholash mezonini har bir qatnashuvchi ishtirokchi chiqarib olishi kerak. Bu birinchi vazifa. Yozib qo'yasizlar, anaqaga qadab qo'yasizlar, xo'p qizlar? Ustozlar, o'qituvchilarning ilg'or tajribasi va faoliyati davomida qo'llab kelayotgan zamonaviy metodikalarni ommalashtirish uchun tayyorlangan metodik ishni baholash mezonlari bu yerda berilyapti. Yuqoridagi talablar asosida muqova sarlavha jami 80 ballikda baholanadi. Muqova sarlavha tarkib darajasi mavjudligi uchun 1 ball. Kirish asosiy qism xulosa foydalangan adabiyotlar ro'yxati hamda ilova borligi uchun 1 ball berildi, 3 ball berilyapti. Shakliy texnik talablarga to'liq amal qilinsa 4 ball berilyapti. Boya tepada ko'rdik-ku, u Times New Roman'da bo'lishi kerak, Word'da yozilishi kerak, 12-14 yozuv kattalik bir intervalda bo'lishi kerak degan joy bor-ku. O'shanga 4 ball berar ekan va har bir bajarilmagan talab uchun 1/2 ball. Bu yangi qo'shilgan. Bu narsa oldin yo'q edi. 1/2 ball olib tashlashardi. Metodik ishning mazmuniga, savodxonligiga qo'yiladigan talablar amaldagi o'quv dasturi va rejaga muvofiq bo'lsa 4 ball beryapti. Taklif etilayotgan metodika yangiligi darajasi 12 ball bilan baholangan. Bunda 4 qismga bo'lib chiqishibdi. 4 qism emas, ko'proq ekan. Amaliy jihatdan yangiligi uchun 2 ball, natijalar yangiligi uchun 2 ball, innovatsion elementlar mavjudligi uchun 2 ball va
4 ball ekan, 4 ball. G'oyaning yangiligi uchun 4 ball berar ekan. Jami 12 ball berilyapti. Ta'lim va tarbiyaning yangi shakllari, usullari, vositalari ishlab chiqilgani uchun 8 ball berilyapti. Taklif etilayotgan metod va texnologiyalarni o'quvchilar yoshi psixologik xususiyatlariga mosligi uchun 4 ball berilyapti. Hop. Amaliyotda qo'llashga qulayligi uchun 4 ball, integratsiya mavjudligi uchun 4 ball, muayyan pedagogik yoki metodik muammoni aniq asoslab uni yechimini chiqarib berganligi uchun 6 ball, material tizimli ifodalanganligi, boya aytdim-ku shu narsani, tizimli va tushunarli bayon etilgan bo'lsa 4 ball. Agar sizda bir joyda bog'dan, bir joyda tog'dan, bir joyda soydan kelib yozadigan bo'lsangiz, mana shu 4 ballni yo'qotar ekansiz. Metodik ishda qanday o'qitish kerak degan savol mazmunan ochib berilsa 4 ball, taklif etilayotgan metodika kimlar, qachon va qaysi sinflar, qaysi sharoitlarda qo'llanilishi ochib berilgan bo'lsa 2 ball, ya'ni auditoriyani ochib berish kerak ekan. Taklif etilayotgan usul va topshiriq asosida bajarilgan ishlarni baholash tartibi. Bu narsani men boya aytib o'tdim, baholash mezonini, har bir metodni baholash mezonini biz ishlab chiqishimiz kerak. Bu uchun 6 ball berilyapti va tavsiya etilayotgan metodik ishda o'quvchilarda 21-asr ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan yondashuvning mavjudligi uchun 4 ball berilyapti. Ilmiy va rasmiy uslubda bayon etilganligi uchun 4 ball, imloviy, tinish va uslubiy xatolar bor yoki yo'q bo'lgan holatlar uchun 6 ball, jami 80 ball berilyapti. Nima uchun buni chiqarib oling deyapman? Qo'llanmani yozish jarayonida biz mana shu ballardan kelib chiqib ishimizni ichiga ma'lumot tiqib ketamiz. Ya'ni menda 1 ball olishim kerak. Qachonki muqova sarlavha annotatsiya tarkib darajam bo'lsa men 1 olaman. Demak, ishimga shularni kiritishim kerak. Kirish asosiy qism, xulosa, foydalangan adabiyotlar ro'yxati men kiritishim kerak. Shunda men 3 ball olaman. Menda bor, demak men 3 ballim bor. Shakliy texnik talablarga mos ishim, demak meni 4 ballim bor. Metodik ish mazmuniga, savodxonlikka qo'yilgan talablarga to'la mos keladi meni ishim. Balon-pismadon ballarim bor. Mana shu tartibda o'zimizni ballimizni bemalol hisoblab chiqsak bo'ladi. Bu 2026-yil 27-fevralda O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan ishlab chiqarilgan ommalashtirish nizomi. Buni men guruhga tashlab qo'yaman. Yana qaytadan tanishib chiqasiz va albatta chiqarib olib, ishingizni yozish jarayonida yoningizda turishi shart. Kelishdik. Endi kimda savol bo'lsa eshitaman. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Savolim bor edi. Boya diagnostik test bajarganimizda tuman va viloyat miqyosida ommalashtirishning muddati necha yil degan savol bo'ldi. To'g'ri javob 1 yil deb berildi. 3 yil emasmi? Shu haqida ham ma'lumot berib yuboring. 3 yil sertifikatingiz. Eshitilmadi ovozingiz. Sizni sertifikatingiz 3 yilga o'tadi. Agar tumanda ommalashtirsangiz 3 yilga o'tadi sertifikatingiz. 3 yil amal qiladi. Rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Endi sizga savolim bor. Biz bilan birga mana shu o'sha metodik qo'llanma yozishni safariga chiqishga tayyormisiz? Agar siz tayyor bo'lsangiz, men o'z jamoam bilan bor kuchimiz, ilmimiz, mahoratimiz va tajribamizni siz bilan bo'lishishga tayyormiz. Bu o'rinda natijalarimizni bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Natijalarni gruppasi ham bor. Hozir silkasini tashlab qo'yaman. Kirib ham ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda imkon qadar qo'ydik. O'sha o'qituvchilarimiz ishlari qayerda qanday natijalarga erishdi. Mana shu narsani. Chiqib ketishga shoshilmang, hali davomi bor. Ustozlarimiz hali hech birlari nutqqa chiqishmadi. Shoshmaysiz. Xo'p. Birinchi Mahliyo shu yerdamisiz? Mahliyo. Assalomu alaykum. Shu yerdaman. Shu yerdaman. Assalomu alaykum. Shu yerdaman. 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 Shu yerda
Nilufar. Assalomu alaykum. So'z sizga, Mahliyo. Assalomu alaykum ustoz. Menda savol bor edi. Labbay. Biz metodik ishni yozsak, sizlar anaqa tekshirib berasizlarmi o'zlaringiz? Tavsiya berasizlarmi? Albatta. Dars jarayonini tushuntirmoqman. Zo'r savol bo'ldi. Qoyil, rahmat sizga. Darslar qanaqa tashkil qilinadi? Xo'p, dars bunga hali yetib kelmadikda, endi ketayotgandik. Hali bor edi. Ommalashtirish kursi darslari shunaqa tashkil qilinadi. Qismlarga bo'lib olganmiz. Masalan, boya nizomda ko'rgan bo'lsangiz, muqova, titul, annotatsiya va tarkibni mavjudligi degan. Buni bir qism o'rganamiz, tekshiramiz. Kirish qismini sizga maslahat beramiz. Siz tanlagan mavzuga mana bu tartibda kirish yozsangiz bo'ladi. Siz kirish yozib kelasiz, kirishingizni tekshiramiz. Asosiy qismga o'tamiz. Asosiy qismga tavsiya beramiz mavzuyingiz doirasida. Imkon qadar metodlar taklif qilamiz. Asosiy qismni yozasiz, tekshiramiz. Xulosa yozasiz, tekshiramiz. Ilova tayyorlaysiz, tekshiramiz. Sizni yozgan har bir ishingiz oxirigacha tekshiriladi dars jarayonida. Tushunarli, rahmat. Mahliyo. Shu yerda Mamadina opa, hozir savollarga javob berib o'tamiz, chunki hamma ma'lumotlarni berdingiz. O'qituvchilarda tug'ilgan savollarga javob bersak, ularga hozir Shahnoza yozdilar, yuqori ball olish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Assalomu alaykum ustozlar. Avvalo sizlar bilan mana shunday onlayn tarzda uchrashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana shu boshlayotgan kursimiz siz uchun ham, biz uchun ham xayrli, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz.